Yangi o'quv yilidan e'tiboran o'rta maxsus ta'lim tizimida ham bir qator o'zgarishlar bo'ladi. Xususan, ta'lim inspeksiyasi tomonidan akademik litseylarning reytingi ishlab chiqiladi. E'tiborlisi, 3 yil davomida ta'lim sifatiga oid ko'rsatkichlarida salbiy dinamika kuzatilgani va reytingda so'nggi 5ta o'rindan birini egallagan o'quv muassasalari qayta tashkil etiladi. Xo'sh, ushbu reytingda litseylar qaysi jihatlarga qarab baholanadi? Batafsil ma'lumotni mutasaddi idora vakilidan eshitamiz. Asosiy maqsad shundan iboratki, ota-onalarimiz farzandlarini aytaylik o'sha qaysi ta'lim muassasasiga o'qishga yuborishni to'g'ri tanlashlari uchun mana shu akademik litseylar har yili reyting ko'rsatkichlari orqali baholab borilganda, u yerdagi ta'lim sifati, pedagoglarning salohiyati, bu akademik litseylardagi fan sohalari nimalar ko'proq chuqur o'rgatilishi hammasi tahliliy axborotlar asosida reyting natijalarida namoyon bo'lib, tegishli vazirlik, hukumat idoralariga taqdim etib boriladi. Endi aynan indikatorlarga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, birinchi muhim indikatorlardan bittasi bu akademik litseyga, ya'ni belgilangan qabul parametrlaridan tashqari qanchalik ko'p o'quvchi shu yerga hujjat topshirishi. Demak, bu ham litseyning nufuzini belgilaydi. Undan tashqari o'quvchi yoshlar orasida o'sha reyting aniqlanayotgan yilda turli fan olimpiadalari, sport olimpiadalari, ko'rik tanlovlar, musobaqalarda g'olib bo'lgan iqtidorli yoshlarning ulushi, ya'ni jami o'quvchilarga nisbatan. Bu ham alohida bitta ko'rsatkich sifatida qaralmoqda. Undan tashqari o'quvchilarning chet tillarini bilish darajasi, fanlarni o'zlashtirish darajasini belgilab beruvchi o'sha xalqaro sertifikatlarga ega ekanligi to'g'risidagi bitta ko'rsatkich. Va xuddi shuningdek, aynan o'qituvchilar, ya'ni litseyda ishlayotgan o'qituvchilarning xorijiy tillarni bilish darajasi yoki fanlarni chuqur bilish darajasini belgilab beruvchi sertifikatlarga ega ekanligi. Bu ham bitta alohida indikator. Undan tashqari, nufuzli xalqaro reyting agentlari har yili aniqlayotgan o'sha xalqaro reytinglarda top 1000 talikka kirgan universitetlarni bitirgan o'qituvchilar mana shu akademik litseyda qanchani tashkil etadi? Mana bu ham alohida ko'rsatkich sifatida, demak, belgilangan. Agar so'nggi 3 yil davomida akademik litseylar reytingi natijasi tahliliga ko'ra qaysiki oxirgi 5ta akademik litsey ketma-ket 3 yil davomida oxirgi o'rinlarni egallasa, demak, bu akademik litseylarni hukumatimizning belgilab qo'ygan tartib qoida tomonidan ularni qayta tashkil etish masalasi ko'riladi.